biz bugun ilm talab qilib o'zimizni olim deb e'lon qilyapmizda ishimiz faqat ertalabdan kechgacha bahs munozaradan boshqa narsaga o'tmay qoldi e'tibor qilyapsizmi oxirgi yillarda bahsga o'zlari ruju qilgan ahli ilmlarning gapirishlari qo'pollashib boryapti meni xatarga soladiganim bu yerda menida to'g'ri tushunasizlar bu meni o'zimni aytmayapman har bir ahli ilmni xatarga soladitgan narsa yoshlar shuni de, din deb tushunib qolishlari bo'lyapti shunday muomala qilish joiz ekan degan tushuncha yoshlarga singib qolishi bizni xavotirga soladi hech qachon hech qachon birodarlar esdan chiqarmang buni oldin ham ko'p aytganmiz din qo'pollik bilan bo'ladigan da'vatga muhtoj emas o'n to'rt asrdan beri dinimiz bu yo'l bilan aslo yoyilmagan alloh taolo qur'oni karimda o'zi o'rgatib qo'ydi buni aytdik biz robbingning yo'liga hikmat va go'zal maiza bilan da'vat qil dedi alloh taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning da'vatlari qattiq da'vatlarni o'rni bo'ladi lekin u qattiq da'vat u qo'pol davat emas faxsh davat emas so'kish yoki jargon da'vat emas bugun mana shu oxirgi mahallarda jarg'on ma'ruzasi ko'payib boryapti natijada natijada nimadir yo u chalg'iyapti yo ya bilmayaptida hatto olloh saqlasin ba'zan til toyilib kufr <iongülüyor> so'zlari ketib qolish holatlari ham ko'p uchrayapti imom abu hanifa rahimaulloh o'g'illari hammotga nima deb nasihat qilyapti qisqagina iloq solaylik o'g'lim hech qachon munozara qilma deyaptilar hech qachon munozara qilma ashraf al thanavi aytadilar madrasani bitirib kelganimdan keyin alloh taolo menga shunday iqtidor bergandiki deydi shu bahs munozara bo'yicha har qandayini u musulmonmi shiyami nasroniymi yahudiymi ikki daqiqadan oshirmasdan mot qilardim deydi har qandayini oxiri borib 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 tushunib yetdimki bu ishimdan menga foyda yo'q ekan va uni tark qildim lekin shu munozara bilan o'tgan yillarimga ko'p achindim deydilar ya'ni uning u yo'l u uslubning foydasi yo'qligini keyin tushunib yetdim deydilar imom o'g'illarga aytyaptilar hech qachon munozara qilma biz muxolif tarafning og'zidan haq gap chiqsayu uning gapini tan olsak degan niyatda munozara qilar edik niyatni qarang bizni munozaramiz shunday bo'lardi sizlar esa ishqilib muxolifning og'zidan haq gap chiqmasaedi balki botil gap chiqsa edi bizga uni rad qilish imkoni tug'ilsa degan niyatda munozara qilasiz deyapti bu yerda ham niyat buzilishi bilan masala ma'lum bo'lib qoldi oddiygina niyat amalni buzib qo'ymoqda balki hozir bundan ham battar holatdir chunki u paytda muxolifning og'zidan botil gap chiqsa edi haq chiqmasa edi degan umid bo'lar edi nimaga men haqni inkor qilib qo'ymay degani qo'ymaydigani endi botil gapni inkor qilib uni sharmanda qiladdegan niyat bo'lardi biz esa uni rad qila olsa degan umid bo'lardi hozir esa munozara qilishda muxolifning har gapi ho haq bo'lsin yoki botil uni rad qilamiz degan niyat bo'ladi mana shuning uchun biz munozaraga bunchalik ruju qo'ymaylik munozaraga unchalik yopishmaylik din bunday munozaralik da'vatga muhtoj emas birodarlar ayniqsa odob axloq har doim ustun bo'ladi ilm qachon ziynat topadi ilm odob axloq bo'lsagina ziynat topadi qo'pollik bilan hech qachon ilm ziynat topmaydi